Shuna bolalar bilan futbol o'ynasam maza qilaman-da. O'zi bir oyda bir marta futbolga boradi, lekin o'zidan Neymarni yasab oladi. Bizda bitta yomoni bor. U bilan bitta komandada futbol o'ynadik nima-yu, bitta kam o'ynadik nima. Futbolga hammamiz yugurgani borsak, u 5 minut yugurib qolgan payt yurgani boradi. Tashqaridan qaraganlar uni murabbiy ham deb o'ylab qoladi. Bir joyda turib olib faqat aql o'rgatadi. Eng qizig'i u kiyib olgan forma stadionda hech kimda yo'q-da, haqiqiy futbolistlarga o'xshaydi. Birgina farqi futbolistlar oyoq bilan o'ynasa, u qo'l bilan o'ynaydi. Futbolistlar aqli bilan o'ynasa, u faqat qo'l bilan o'ynaydi. Ammo varataga turg'izib qo'ysa, to'lki oyoq bilan o'ynaydi. Futbol tugagandan keyin undan nimaga o'ynalmading ham deb so'ray olmaydi-da. Chunki hamma biladi, u futbol tugashidan oldin bir list qog'ozga bahonalar to'pib qo'ygan bo'ladi. Bahona ham yomon. Birinchi sinfda qo'li sinib qolgani yo o'sha bir oylik harbiy xizmatdan keyin futbol esidan chiqib ketib qolgani bo'ladi. Lekin bir tarafdan olib qaraganda uni komandaga qo'shib yaxshi ish qilgan ekanmiz. Futbol shunisi bilan qiziq ekan. Bunday hozir o'ylab qarasam, biz u kelishdan oldin futbol emas, voleybol o'ynab yurgan ekanmiz.